Faqat bitta narsam bor. U ham bo'lsa mana shu jonim. Shuni garovga qo'ygani keldim. Xohlasangiz tiz cho'kib sizdan iltimos qilaman. Yo, otaxon. Yo. Ota, o'zingizni bosing. Bu kompaniyamiz nomidan sizga hadya. Biz voz kechdik. Yo'q, men albatta to'layman. Faqat kechroq to'layman. Otaxon, hadya rad etilmaydi. Biz rozimiz. O'g'lim tug'ilganida xursandligimdan xalqqa osh bergan edim, o'g'il ko'rdim deb. Aslida o'g'ilmas. Kalamush tug'ilgan ekan. Farzandingiz haqida unaqa yomon gapirmang. Olmani tagiga olma tushadi. Bilganingizni qiling, men ketdim. Ha. Paxan nima deyaptilar? Paxan gapirurlar. Qo'yur, e'tibor berma, qarib qolganlar-yu. Shu quydan ham pul olish kerak.